Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Chilonzor tumanida joylashgan Dombrobotda Orientir Mustang zapravkasi. Oldidan kirib ketadigan Gavhar ko'chasi. 204 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadrati 300 kvadrat metr. 60 kvadratli podvoli bor. Uglovoy tushgan uy. Mana yon tarafdan ko'rinishi. 6 ta xona, 3 ta sanuzeli bor. Hovliga kirmoqmiz. 2 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. O'ng tarafda letniy kuxnaga mo'ljallangan joy. Gaz suvlari chiqarib ketilgan. Mana hovlining ko'rinishi, hovlidan imoratda. Ko'rinishi mana ikki qavatli imorat. Uyning podval qismiga hovlidan tushiladi, tashqaridan darvozaxona va hojatxona. Endi uy ichiga kiramiz. Kiraverishda oshxona, zal, gostevaya spalniya va xov. Uy kiraverishda chap tarafda oshxona joylashgan, shu yerdan boshlaymiz. Oshxonaning ko'rinishi patologik balandligi 3 metr 20 santimetr. O'ng tarafda xol. Va chap tarafda zal joylashgan. Zal razmeri 7 ga 4,5. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan yuvinish xonasi. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Gostevaya spalniya. Razmeri 4,5 ga 3,5. Demak, birinchi qavatda oshxona, xol, zal, sanuzel va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona bor. 2 ta xona o'ng tarafda, 2 ta xona chap tarafda joylashgan. Va bitta sanuzel. İkinci qavat uchun yuvinish xonasi. Spalniya komnata. Bu yana bitta yotoqxonaning ko'rinishi. Bu joyda yana bitta xona bor. Buni ikkinchi qavat uchun zal qilib foydalansa ham bo'ladi. Oilaviy sharoitingizga qarab, agar mobodo odam ko'p bo'ladigan bo'lsa, oilada buni spalniya komnata qilib foydalansa ham ma'qul bo'ladigan xona. Va bolalar uchun ajratilgan yana bitta spalniya komnata.
odamning yuragini siqmaydigan svetli tonda aboylar tanlangan. Laminatda rangan svetli ko'rib tursizlar. Bu mana ikkinchi qavatda balkon bor va hovlini ko'rinishi. Uy tagida 60 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan kichikroq bir podvoli bor. Tashqari tarafdan tushiladi hovlini. Shu joyini ham ko'rsataman. Ikkita xonaga bo'lingan podvol qismi. Bittasida kotelni joylashtirilgan va bittasi konservatsiya uchun xolodniy komnata. Shunaqa kompaktni kichkinagina ixcham qilib qurilgan uy. Ikki to'r sotuv maydonga ega 6 xona, 3 sanuzel va 60 kvadrat metrli podvol bor. Binoning umumiy kvadraturasi 300 kvadrat metr. Mana bu podvol qismiga tushamiz. Bu joyda kotelni joylashtirilgan. Boiler, rasheditelniy bak, nasos, stabilizator hamda 2 duh konturli kotel. Aytib o'tganimdek, yana bitta xona razmeri 4x3.5 konservatsiya uchun mo'ljallangan yoki kladovka qilib foydalansa bo'ladigan xona. Demak, bu joy Chilonzor tumani Do'mbrobodda joylashgan 2-4 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. 6 xona, binoning umumiy kvadraturasi 300 kvadrat metr. Bu uy narxini apisaniga yozib qo'yaman. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol 99li 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.